Balamning to'lam puliga zakot kelamdi? Savol. Assalomu alaykum. Bir qatimliq qatnash hodisida men og'ir yaralandim. O'g'lim o'lib ketdi. Men hozirgacha davolanyapman. Balki miyib bo'lib qolishim mumkin. Yaqinda o'g'limga berilgan to'lam pul turlik da'vo orqali aran amaliyalashdi. Sizlardan so'raydiganim, balamning to'lam puliga zakot kelamdi? Kelsa, qanday hisoblaymiz? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Oldi bilan o'g'lingizga kelgan diyat meyitning mol-mulki qatorida marasxo'rlar o'ttirisida shar'iy taqsim qilinadi. Alloh taolo mundaq degan: bir mo'minning bir mo'minni savallikdan boshqa ahvolda o'ldirishi to'g'ri emas. Kimki biror mo'minni savallik bilan o'ldirib qo'ydi ekan, bir mo'min qo'lni ozod qilish bilan billa uning varislariga diyat to'lishi kerak. Zahak ibn Sufyan radhiyallohu anhu rivoyat qilib deydi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga Ashyam az-Zibabining ayoliga erining diyetidan miras berishini tablab maktub yozgan. Yana Amr ibn Shuayb atasi Bo'sidan rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam diyat o'ldirilguchining mirasxo'rlari orasida yaqinligiga qarab taqsim qilinadigan mirasdir deb hukm qilgan. Yuqorqilarga asosan olimlar o'ldirilguchiga kelgan diyat boshqa mol-mulkiga o'xshash miros qilinadigan maldir deb muayyanlashtirgan. Imom Mavardi mundaq degan: diyat nasab va sabab jihatdan mirosxo'r bo'lgan er yoki ayol barliq mirosxo'rlar o'ttirisida mol-mulkka o'xshash miros ilinadi. Bu barliq olimlar o'ttirisida ittifoqqa kelgan masaladir. Buningga asosan o'lguchining qarzlari to'lamdan ado qilinadi. Andan vasiyati bo'lsa o'rindiladi. Andan qolgani mirosxo'rlar o'ttirisida shar'iy taqsim qilinadi. Har bir mirosxo'r o'z nasibasini olgandan keyin bu nasibiga 1 yil o'tgandan keyin qo'lidagi boshqa iqtisod bilan birga qo'shib 2,5% miqdorida zakot ayraydi. Allah eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 1-tom, 70-numorliq fatvo.